Mana yangi chiqqan Damas shu ekan. Otamga oldik. Yangi. Ha, 1.2 объем ekan. ABS tormoz, konditsioner, airbag, 14 balon. Как Damas. Lekin Damasdan ko'ra ancha комфортный chiqibdir. Juda keng, bu Damas bergi Damasdan ko'ra keng. И oxirida ham bir 3-4 qop un bemalol botaveradigan juda keng chiqibdir, yaxshi. Ha, как положено Damas eshik. И центр замок сразу pultda. Yoqdi menga. Kalti mana. Центр замок. Qutlanib. Ha. Mana. Штатный magnitofon. Bluetooth yo'q ekan bunda, ota? Bor ekan. Ha, Bluetooth штатный. Ha, o'zini заводской. Yaxshi mashina ekan. O'zim haydab ketdim Samarqandga. 120, 130 спокойный tashlab sezdirmaydi ekan. Спокойно haydab ketdim 120, 130. Damas, Damazlarda ajal ekanda bu. Hech qanaqa tashlash ham yo'q, boshqa ham. 120, 130 ketaverasan yana. Berigi Damazlar 120, u 130 ga chiqsa chiqib qaytamda u. Ha, bu спокойно chiqadi ekan. 6 скорость.